Bu akalar, cho'pon o'zgargani bilan qo'ylar ashashiyganda, to'g'risi, bu Atletikoni shunaqa yomon ko'rardim, o'zi rosa kutib turuvdim yutkazishini. Ishonasizlarmi, mana shu mana yer yuzidan bitta komanda yo'q bo'lib ketishi kerak, yo Shanxay SIPG, yo Atletico Madrid desa, Atletico Madrid tanlardim. Taktika ham yo'q, 57 kishi вратарь turib olib, mana shu Simeoneni oldida ikkita it otar o'tirib olib, центр dan u yog'iga o'tganni otib o'tirishar edi. Bugun hujumga chiqib, bir narsalar qilib, yangilik qilib, bizni защита da Hoysin o'ynadi, xolos. Ana uchta qolgan защита lar bor, ana Karyeris kim olib keldi uni, Karvahal ham bilmayman, bugun cho'milmasdan tushib olganmi, Militaoni aytmasa ham bo'ladi, nima qilyapti. Umuman guruh PESA bo'la oladigan pop turadi. Viniga Mbappe aytyapti, jon uka deyapti, ворота ni orqasidan to'p tap kelyapman. Bir marta alda, hech yo'q deyapti, hech yo'q, bir marta aldagan desa, yo'q, men bugun kuni mana Mastavatovomi, ana shu bola tushib olib, mana shu yiqilgani yiqilgan, yiqilgani yiqilgan. Va yig'ishtirish.